Retinoldan to'g'ri foydalanishni o'rganamiz. Bu retinol Silimax brendiga tegishli. Birinchisi retinol serumi, ikkinchisi retinol booster. Aynan serumida peptidlar bor. Yuzingizni surganda xuddi mayda-mayda shisha bo'lakchalari ko'zingizga kirayotgandek tuyuladi. Ko'zani tagiga ta'sir qilishi uchun shunaqa effekt qilingan. Serumdan keyin suriladigan boosteri kremga o'xshaydi. Bu aynan ajinlar, problemli zonalarga tochichni suriladi. Videolarda ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Retinolni juda ham ko'p qilib yuzga surishadi. Bunaqa qilib surish mumkin emas. Video uchun, marketing uchun qilingan narsa aslida retinol yaxshi ta'sir qilishi uchun uni 1-2 tomchisigina yetadi. Ayniqsa retinolni endi ishlatishni boshlayotgan qizlar uchun 1 tomchidan boshlashni tavsiya qilaman, chunki yuzga ko'p surilsa ajin tushirishi mumkin yoki juda ham ko'p toshmalar chiqarib yuborishi mumkin. Shunga yarasha yaxshi qo'llanilsa, juda ham yaxshi ta'sirlari bor. Yuzdagi poralarni, ajinlarni, ugridan qolgan post akne, kichkina rubsiyalarni yo'qotadi. Retinolni aynan kuz-qish fasllarida ishlatish mumkin, chunki quyosh nuri unchalik kuchli bo'lmaydi. Lekin shunga qaramasdan kunduzi SPF surib yurish shart. Retinolni endi ishlatishni boshlayotganda birinchi haftada 1 marta, keyingi haftada 2 marta ishlatib ko'rsangiz, yuzingizga ta'siri yaxshi bo'lsa, narsalar toshirmasa, 3 martagacha ko'paytirsangiz bo'ladi. Lekin har kun surish mumkin emas. Eng muhimi, retinol boshqa aktivlar bilan chiqishmaydi. Misol uchun, AHA, BH kislotalari bilan. Ko'p qizlar retinol ishlatib ko'rishadi va yuzimga tushmadi, yuzimni yomon qivordi deb aytishadi. Agar retinoldan to'g'ri foydalansangiz, u sizga faqat foyda olib keladi. Retinol bilan yaxshi chiqishadigan aktivlar ham bor. Mana ularning ro'yxati yuzingiz poralarini kichraytirib, ajinlarni kamaytirib, yuzingizni chiroyli qilib qo'yadi. Kommentariyada retinol haqida o'z fikringizni yozib qoldiring.